Qachongacha? O'lgunchami? O'lganda to'xtatasizmi sigaret chekishni, nos chekishni? Aroqni haromligini eshitib qachongacha ichib yuradi? Ichimizda yo'q deb o'ylaysizmi ichadiganlar? Yoki birovni aldash, yolg'on gapirish haromligini bilib qachongacha shu savdogarlar, bozordagilar, bozor deganda общий, velosiped bozor, hayvon bozor, meva bozor, o'tin bozor, hamma bozor. Nimaga qalloblik to'lib ketyapti? To'lib ketyapti. Nima qilsam aldasam. Shu g'oya, fikr shu bo'lib qolgan. Nima qilsam, shu aldab shunga sotib olsam. Mandan ketguncha, egasiga yetguncha. Bu qani islom? Bu ko'p aytaman, boshga do'ppi kiysa musulmon bo'lib qolavermaydi odam. Mana hammalaring yechinglar. Nima musulmon bas deganimi?